Gündüzler. Bugün sizler bilen Frozy Gaming. Bugün biz sizler bilen maktab oyununu oynaymiz. Maktab. Hozma maktab kovorkili. Maktabda man. Milisa bu işe kirdim. Okuyup ben. Like bolsa pat like bolsa abone bu kanala. Bugün kadar ülkeyim yaptı bu kadar. Ama hizmetim ülkeyi tutamayız. Salam Jura, qandaysan? Yaxshi. Qo'ling qandaysan? Maktabga keldingmi? Ha, bo'pti, men hozir matematika xona kirib chiqay. Xo'p. Matematika xona. Direktor xonasiga kirishyapmiz. Yo'q, Milisalar ketdi. Milisalar, kimni ushlashga keldilaring? Biz hech kimni ushlashga kelganimiz yo'q. Biz shunchaki maktabni tekshirib yuribmiz. Hop, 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 yaxshi. Do'stim, qandaysan? Yaxshi. Nimaga kelmading kecha maktabga? Kecha Irfon matematikadan choraylik chiqaruvdi, bo'pti. Bo'pti. Bolalar zirkmayibsizlarmi? Hozir men matematika ona kirib chiqay. O'qituvchimga aloqa qilay agar kelgan bo'lsalar. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Nimaga kechikib kelyapsan? Ha, biroz kechikib qoldim-da. Mevla juralarim kim yaptı mı? Yok. Hop. Bugün mavzunu mu? Bugün mavzu yaz. İki kuşu. Hazır bunlar. İki kuşu. Yaz yapsan mı? Yoza qol. İki kuşu yüz. Yozdim. Tengida cevabını yoz. Ha, bo'ladi. Yozdin mi? Ha. Bo'ldi. Ha, rahmat. Darsga da chiqishing mumkin. Ha, hayr, kerak. Va
rahliroq kiyilaring. Ha. Jahongir, nima sinfga kirmading? Ustoz chiqarib yubordilar. Ha, mayli. Ikki o'g'an tursanda. Jurnalar liga obuna bo'lmasalaring bo'lmaydi. Obuna bo'linglar. Keyingi o'yinda maktab qismini yarmini olamiz. Maktab tarixi tomonida bunda bir kuni yigitlar Ya bor kile. Bolalar indi ma anonga bore yigisalikka. Pul kerak qoladi. Pistoletim olaman. O'q. Bir, ikki tala. Kiyimlarim olaman. Ha, telefonim ham olishim kerak. Obuna qolinglar. Kiyim qanday, yaxshimi? Kiyimim chotkimi, kecha oldim. Chot kiyim ekan kiyimim. Ha, yemasam ketdi ishga. Hozman Jahongir Jo'ramga telefon qoli. 90-li 40-70. Alo, Jahongir. Nima deysan? Ha. Ustoz kirgizdilarmi darsga? Ha, kirgizdilar. Ha, bunda shuni so'rab qo'ymoqchi edim. Bo'pti. Ha.
bolalar kimga videoni ko'ringlar. Shu mosha moda obuna bo'linglar. Keyin videoda agar obuna bo'linglar. Keyin videoda agar like emas, 50 ta podpiska bo'lsa 50 ta podpiska bo'lsa bizlarga mantiq va mantiq mantiq va motion modelni o'rgatamiz. Güzel böyle laot vardı. Mana otkrek agar sinekan bo'lsa derzani almashtirmoqchiman. Bu bolalar şeyde videonu to'xtatamiz. Siz bilan maktab bo'lib qoldi. Biz ikinci videonu aniq ko'rasizlar deb o'ylayman.